Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Bozor ve biznes kanalının hurmatli obunachilari ve kanalımız mehmonlari. Bugünkü videomuzda ishlab chiqarish uskunasi haqida bo'ladi, ya'ni g'ish ishlab chiqaradigan stanok haqida. Qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Manzillari Andijon viloyati Izboskan tumanida ekan. Mana mana shu ko'rib turgan ishlayap turgan stanok sotiladi. Bu endi yozda olingan, o'tgan yili video olingan ekan. Hozir mana shuni montaj qilib sizlarga nima deydi? Qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Hurmatli obunachilar, stanok Zavodskoy Xitoydagi, Xitoydan keltirilgan 2019-yilda. İşleş funksiyası osha dizelga ishlaydi, ya'ni saralkaga ishlaydi. Bir kunda osha 7000 ta 8000 ta g'ish chiqarsa bo'ladi ekan. Odamlar osha 7 ta 8 ta odam ishlaydi ekan. Mana g'ish sifatini hozir ko'rsatishadi. A'lo darajada, hurmatli obunachilar. Agarda kimgadir qiziq bo'lsa, borsalar, masalan, stanokni yurgizdirib ko'rsatib beradi. Stanok, ya'ni ishlashi zo'r. Ishlash nima deydi? Prosta pul zarurligi uchun sotilyapti ekan. Pul zarurligi uchun sotilyapti ekan. Hurmatli obunachilar, narxiga keladigan bo'lsak, narxi shu 1300 dollar, xudo xolasa kelishilgan joyi bor. Kelishtirib beriladi, hurmatli obunachilar. Mana g'isht sifatini ko'rib turibsizlar. A'lo darajada. Zavodskoy stanok. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Stanokda o'sha mashinaga ulab yoki to'rtta baloni bor. 2 kishi, 3 kishi aqabaqa yetalasa ham bo'laveradi ekan. Mana ishlash funksiyasi, bir kishi o'sha loy tashab turadi. Bir kishi shu 7 ta 8 ta odam ishlaydi ekanda, bir kunda o'sha 7000 ta, o'rtalab 7000 ta, 8000 ta ish chiqaradi ekan. Aloqaga chiqaverasizlar, hurmatli obunachilar. Videomiz yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislayk bosib, albatta o'zingiz fikringizni kommentariyada qoldiring. Mana g'isht sifat, hurmatli obunachilar, aloqaga chiqinglar. G'isht apparat kerak bo'lsa.